ko'pchilik so'raydi, nima uchun O'zbekiston tanladik. O'zbekiston bir tadbirkor uchun eng qulay, eng yaxshi joyni tanlaydiki, bu qonun bo'lsa, tadbirkorga bir sharoit yaratilsa. Bizim tanlagan sababi O'zbekistonda tadbirkor uchun juda qulay sharoitlar yaratilgan. Oilalarimiz Afg'onistonda, ular keladi, biz ketamiz. Chegarada misol problem yo'q, hurmat qiladi bizga, tadbirkor sifatida ko'radi. Shu uchun yaqin bo'lgani uchun qarindoshlarimiz Afg'onistonda bor, bir muammo bo'lsa borib qaytamiz. Shu uchun eng qulay bizga Afg'on tadbirkorlarga hozircha shu O'zbekiston. Chegaramizdan xudoga shukur hech qanaqa muammo yo'q. O'tamiz, boramiz, kelamiz. Poyiz o'tadi, poyiz har kun boradi. Kunda eng kami 200 katta mashinalar yuk olib borib, yuk olib keladi. Misol bug'doydir, yog'dir, lubya, u tomondan ham kartoshka, mandarin, shunday narsalar Afg'on tadbirkorlar ko'p biznes qiladi. Hamma biznesdan rozidir. Biz ular bilan gaplashamiz, lekin oxir shu bir yil bo'ldiki vizalar to'xtatgan. Ular ko'p qiziqyapti, viza ochishga kutyapti, vizalar ochilsin. Kelsin bir yerda biznes qilmoqchi, ko'p bizdan so'raydi. Kelamiz O'zbekiston tirimizga firma ochamiz deganlari bor. Xudo xohlasa endi sekin-sekin yaxshi bo'lib ketyapti.